Bismillah, elhamdülillah, assalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hop, oldingi safar İmam Gazzoli'ni hayotlarini gaplashuvdik. İnşallah endi biz İhyo Ulumiddinni boshdan oyoq so'zma-so'z o'qishlikka imkonimiz sal chegaralangan. Chunki bu juda katta kitob bu va buni agar so'zma-so'z siz bilan dars qiladigan bo'lsak, unda hali zerikish paydo bo'lishi mumkin, charchash paydo bo'lishi mumkin. Shu uchun qo'ldan kelgancha u kishi diqqatni qayerga qaratgan bo'lsalar, o'sha joylarni ko'proq ochib berishga harakat qilamiz. Bu kishining uslublari shundayki, bu kitobda birinchi har bitta mavzuni boshlamoqchi bo'lsalar, mavzuni boshida birinchi albatta Qur'ondan mavzuga tegishli oyatni keltiradilar. Undan keyin hadisdan, undan keyin sahobalarning qavullaridan, undan keyin tobe'inlar, valiylar, olimlar va o'zlarining fikrlari va mana shu holatda haligi kitobni chiroyli shaklda ochib beradilar. O'sha uchun shu kishining uslublaridan kelib chiqib, oyatlardan bir boshlasak. Endi mavzumizga tegishli İnşallah bu birinci bob, avvalgi bob ilmin fazilati, ilm berishlikning fazilati, ilm olishlikning fazilati, ilm to'g'risida. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Birinci keltirgan oyatlari Oli Imrondan 18-chi oyat. Shahidallohu annahu la ilaha illa huwa val malaikatu va ulul ilmi qoiman bil qist. Bu oyatni keltirib Hazrat Imom G'azzoliy rahimahulloh ilmga nisbatan ahli ilmning darajasini ko'rsatmoqchi bo'layaptilar. Buning ma'nosi shuki, Alloh farishtalar va ilm berilgan kishilar adolat bilan turib o'zining yakka ekanligiga guvohlik beradi deb aytayaptilar. Bu oyat juda ma'nosi aslida juda kuchli oyat, juda katta oyat bu. Bu oyatda Alloh farishtalar va ilm berilganlar deb bir safda marjondek tizib Alloh taolo o'zi bayon qilyapti. Va ularni adolat bilan turib o'zining yakka ekanligini bildiryapti. Ilmning boshi Allohni tan olishlik. Ilmning boshi Allohni bir deb bilishlik. Boshqa bir oyatda yarfa'illahu alladina amanu minkum valladina utul ilma darajat. Bu ham mashhur ko'p olimlarimiz ko'p takrorlaydigan oyatlardan. Alloh sizlardan iymon keltirgan birinchi sifat. Ikkinchisi ilm berilganlarni darajasini oshiradi. Bu ham demak iymon bilan haligi ilm bir joyda ekanligiga yana urg'u beryaptilar. Boshqa bir oyatda qul hal yastavil ladina ya'lamuna val ladina la ya'lamun. Biladiganlar bilan bilmaydiganlar barobar bo'la oladimi? Ya'ni bu ham ilmning fazilati. İnnemâ yakhşallâhe min ibâdihi al-ulemâ. Allah'dan olim bandalar yine korkadılar. Bu oyat, şunaqa bir oyat ki, olimlarga tegishli bo'lgan asosiy sifat ko'rsatilyapti. Yani olim deganda bizning fikir doiramizdagi olimlar emas, balki Allohning huzurida olimlarning darajasi shunday ekanki, ulardagi eng katta sifat bu qo'rqishlik sifati ekan. Qo'rqishlik kimga nisbatan desa, odamlarga mi desa yo'q. Atrofdagi dushmandan qo'rqishmi yo bosimdan qo'rqishmi? Yo'q. Allohni o'zidan qo'rqish. Allohga nisbatan agar qo'rquv bo'lsa, haligilar Allohning huzurida o'sha olim hisoblanar ekan. Ya'ni olimlik qo'rquvlik sifati bilan birga kelinyapti. Undan tashqari mavzunda ko'p chuqur sho'ng'ib ketmaymiz. Undan tashqari Payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislarini ham davom ettiramiz. Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan rivoyat qilingan birinchi hadislari shu bo'ldiki, Bismillahirrohmanirrohim, qola Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, kim Alloh kimga bir yaxshilikni istasa, yufaqihu fid-din, dinda faqih qilib qo'yadi. Ya'ni dinni tushunadigan qilib qo'yadi. Va yulhimhu rushda va uning haligi borar yo'lini, to'g'ri yo'lini oson qilib qo'yadi.
Endi qarangda Payg'ambar alayhisolatu vasallam sahobalarga Alloh yaxshi ko'radigan bandasini ochib beryaptilar. Ya'ni Alloh kimni yaxshi ko'radi desa, dinni tushunadiganini, dinda faqih bo'lganini, dinning shariat, shar'iy ahkomlarini vaz'iy, ya'ni haligi joriy bo'lib turgan qonun qoidalarini diniy nuqtai nazar bilan biladigan odamlarni darajasini yuqori ko'targanligini va ularni yaxshi ko'rishligini aytayaptilar. Boshqa joyda yastagfiru lil alimi ma fis samawati wal ard. Olim kishi uchun osmonlar va yerdagi barcha mahluqotlar istig'for aytadi dedilar. Ba'zi bir rivoyatda keladi, hattoki ular vafot etgandan keyin ham qiyomatgacha istig'for aytadi degan rivoyat ham bor. Ilmni darajasini qarangda, odamni o'zi istig'for aytishi bir masala. Uning haqida boshqa bir mahluqning, misol uchun hayvonlarning, qushlarning yo baliqlarning istig'for aytishi yoki farishtalarning istig'for aytishi u boshqa masala. Payg'ambar alayhisolatu vasallam ana shu oddiy bizning aql bilan o'lchab, aql bilan qidirib topa olmaydigan narsalarimizni Rasululloh shundoq g'ayb ilmi bilan ochib beryaptilar. Ya'ni bizning ko'zimiz ko'rmaydigan, bizning aqlimiz yetmaydigan ilm bilan, payg'ambarlik ilmi bilan ochib beryaptilar. Mana bu hadisni ham qarang. Innal hikmata tazidu sharaf sharafan. Rasululloh aytadilarki, hikmat bir hikmat bo'lsa-yu, u bir sharafli kishini, obro'si bor odamni obro'sini yana oshiradi. Va tarfa'al mamluka hatta yudrika madorikal muluk. Bir qul odamni dedilar, podsholik darajasiga chiqarib qo'yadi. Hikmat shunday narsa ekan. Bu endi ilmning dunyodagi ko'rinishi bu. Bu haligi jamiyatda yashayotganda biz odamlarning orasida darajamizni Alloh taolo nima bilandir baland qilib qo'yadi-ku. Ko'z odamlarning ko'ziga qandaydir yaxshi ko'rgistirib qo'yadi-ku. Endi o'shalarning ichida eng yaxshisi bu ilm ekan. Bu hikmat ekan. Misol uchun bir qul dedilar, podsho darajasiga chiqish mumkin. Haqiqatda shunaqa holatlar bo'lgan. Bir rivoyat qilinadi, bir olim kishi keladi-yu, bir qulni ozod qiladi. Qul so'raydi, "Meni ozod qildingiz, rahmat sizga. Endi bu yog'i men nima ish qilaman?" deydi. "Men shu paytgacha faqat qullikni ko'rganman, faqat qul bo'lib yashaganman. Endi bu yog'i men nima qilaman?" deydi. Shunda haligi odam sal hikmatdan xabari bor ekanmi? Aytadiki, "Chiqqin" deydi. "Ilm o'rgangin" deydi. "Ilm o'rgansang sen qulligin ham yo'qoladi" debdi. Ya'ni jamiyat orasida qullik degan darajang, obro'ying yo'qoladi degan ma'noda aytgan ekan. Oradan ozgina vaqt o'tdi deydilar. 1 yil vaqt o'tdi deydilar. 1 yil o'tib shaharning amiri darvozamni taqillab keladigan bo'ldi deydi. Nimaning ortidan desa, o'sha meni ozod qilgan odamning bir so'zi hikmat o'rgangin, ilm o'rgangin degan gapiga ko'ra deydi, "Men o'shani o'rgandim, 1 yildan keyin darajam oshib ketdi." Odamlar meni qul degan haligi tamg'adan ozod qilib yuborishdi. Hikmatning orqasidan deydi. Demak, odamni balandlattiradigan narsa, jamiyatda kerakli qiladigan narsa bu ilm bu. Ko'pchiligimiz shundaymiz-ku, ana hozir ham jamiyatda ko'pchilik o'zini TikTokga o'rayapti, o'zini YouTubega o'rayapti, o'zini misol uchun ijtimoiy tarmoqlarga, ya'ni odamlar orasida qanday qilib mashhur bo'lishlikka intilyapti. Mashhurlik odamlarni kasal qilib qo'yapti. Ayniqsa yoshlarni. Mashhurlik o'zi aslida yomon narsa. Din tanqid nazari bilan qaraydi, mazammat qiladi. Nima uchun? Chunki shuhratga intiladigan odam u yo'ldagi hamma narsani buzib yuborishga ham tayyor bo'ladi. Chunki shuhrat degan narsa bu o'zi nafsning istagi bu. U hirs u. U shunda hirski shuhrat qozonishlik, obro'y topishlik, odamlar uni tan olishlikni juda istab qattiq harakat qiladi. Hozir yoshlar ana TikTok qanday, nima uchun TikTok, nima uchun odamlar chiqyapti? Nima uchun yoshlar TikTokda ko'p vaqtini sarf qilyapti? Nima uchun? Ular mashhur bo'lmoqchi. Sizning ham farzandingiz, ertangi meni ham farzandim katta bo'lib kelyapti. Meni ham istamayman farzandimni TikTokda ertadan kechgacha o'tirishligini. Agar tarbiya qilishlikda ilmning, hikmatning
qanday kerak ekanligini farzandimizga o'rgatsak, farzandimiz shuhratkamas ilmga harakat qiladi va Alloh taolo o'sha ilm orqali unga darajasini ham beradi. Va u endi o'zini yo'lda xizmat qiladigan bo'ladi inshaalloh. Shunchaki mashhur bo'lishlik emas, shuhrat emas. Payg'ambar alayhisolatu vasallam yana bir hadisni aytadilar. Xoslatani la yakunani fi munafiq. Ikki xislat bor munofiqda u bo'lmaydi. Birinchisi husnu samtin va lafiqun fid din. Birinchisi deydilar husnu samt. Samt degani shunday narsaki kishidagi viqor. Kishida yuzida bo'ladigan salobati. Yuzida bo'ladigan bir ko'rinishi. O'sha ko'rinishning viqorning go'zalligi deydilar Rasululloh. O'sha ko'rinishda bir go'zallik bo'lmaydi munofiqda. İkincisi dinni tushunishlik bo'lmaydi munofiqda. Haligi payg'ambarimiz bu holat bilan ikkita holatni aytayaptilar. Ya'ni kishining tashqi ko'rinishi va ichki ko'rinishi. Munofiqda ana shu ikkala ko'rinish bo'lmaydi dedilar. O'zi munofiqlarning bir holati bor. Ular sal telbaroq bo'ladi. Munofiqlar sal gapi bir-biriga aralashgan, bir turishi boshqacharoq bo'ladi. Endi buni haligi zubasira deydi bizda arab tilida, ya'ni o'tkir nigohli kishilar munofiqlarni taniy oladilar. Sahobalar davrida ham munofiqlikka juda qattiq e'tibor berilgan, munofiqlar haqida juda qattiq va'idlar, ya'ni tahdidlar, tahdidli oyatlar nozil bo'lganligi uchun sahobalar o'zlaridan juda qo'rqishgan, men munofiq bo'lib qolmadimmi deb. Hozirda munofiqlik oddiy holat bo'lib qoldi. Jamiyat shunday bo'ldi. Namozxonlar ichida, namoz o'qimaydiganlar ichida, o'sha jamiyatda xizmat qilib, xalqqa manfaatim yetyapti degan katta-katta lozimlar bilan chiqib, shiorlar bilan chiqib qanchadan-qancha munofiqlik qilinyapti. Jamiyatda bu oddiy narsaga aylanib qoldi munofiqlik. Ya'ni biz endi munofiqlik deganda u o'zi qattiq tegadi-ku. Sen munofiq desa odamga qattiq tegadi. Lekin amaliyotda munofiqning ishidan boshqa hech narsa bo'lmayapti. Faqat shu bo'lyapti. Rasululloh nima deyaptilar? Ikkita ish bo'lmaydi dedilar munofiqda. Musulmon endi musulmonga nisbatan biz ishlatamiz bu narsani. Birinchisi, tashqarida siratida, ya'ni ko'rinishida unda viqorlikning go'zalligi bo'lmaydi. O'zini qanchalik viqorli saqlasin, qanchalik ushlasin, u soxta bo'ladi. Yana uni dinni anglashligi, dinni tushunishligi, ya'ni din deganda dindor, u dindor odam emas. Jamiyatda shunchaki Xudoni tanishlik, jamiyatda odamlar bilan qilinadigan muomala, ichki o'sha qalbidan chiqadigan yaxshiligi bor-ku. O'shanga nisbatan aytilyapti. Ya'ni dinni tushuna olmaydi, u dinda tushunchasi yo'q, faqih emas u. Ya'ni ham ichida ish bor, ya'ni muammosi bor, ham tashqarisida muammosi bor odamlar. Hazrat Imom G'azzoliy rahimahullohning keltirgan yana hadislardan endi bu ilmning darajasi va Allohning huzurida qanchalik martabaga erishishlik maqsadida aytilyapti, qarang. Man hamala min ummati 40 hadisan. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytayaptilar, meni ummatimdan bir kishi 40 ta hadisni ko'tarsa, laqiyallohu azza va jall, Alloh azza va jalla yawmal qiyamati faqihan aliman. Alloh azza va jallaga o'sha odam qiyomat kunida erta hamma haligi asl holatlar ko'ringan paytda biz hozir bir-birimizni ko'rganda unchalik ichimizdagi narsalarni bilmaymiz. Ana meni ichimda nima kechyapti siz bilmaysiz. Men sizni ichingizdan nima kechyapti men bilmayman. Ya'ni bizni ichki siratimiz bizni yashiringan, bizni faqat suratimiz bor xolos. Biz suratimizga qarab bir-birimizga muomala qilamiz. Lekin erta qiyomatda surat sirat bir narsaga aylanadi. Odamlarning ichki holati hammasi tashqarisiga chiqadi. Ana o'sha kunda dedilar, kim meni ummatimdan 40 ta hadisni agar yod olgan bo'lsa, hamala degani yod olish, amal qilish, vujudidan o'tkazish, hayotda o'shani tatbiqini qilish. Kim ana shu 40 ta hadisni sevib, yaxshi ko'rib, amal qilib, hayotida amal qilsa, ya'ni o'tkazsa o'shani boshidan, erta qiyomatda olim va faqih, ya'ni dinni tushungan, anglagan holatida qayta tiriladi dedilar.
Bu juda katta va juda oson yengillik bu, osonlik bu. Ham katta sharaf va bu katta sharaf osonlik bilan ega bo'lishlik yo'li ko'rsatilyapti. Rasululloh juda oson qilib beryaptilar. 40 ta hadisni yod olish qiyin emas. O'rganaman deydigan kishi uchun bu qiyin emas. 40 ta hadisni misol uchun 2 bet, 3 bet bo'ladi, yod olaman desa, kichik-kichik hadislarni olsin, yodlasin, amal qilsin va darajasini ko'rsin. Ey maşallah. Allah oson qilaman desa. Yana bir hadis. Man tafaqqaha fi dinillahi azza va jal. Kimga Allohning dinini o'rganishlik, ya'ni kim o'rgansa, kafahullohu ta'ala ma ahamma. U uchun qiyinchilik bo'lgan har bir ishiga Alloh taolo kifoyachi bo'ladi. Oddiy, ana siz Xudoning roziligi uchun hadislarni o'rgandingiz, oyatlarni o'rgandingiz. Siz olim bo'lishingiz shart emas. Ana shu siz hozir kimsiz? Ana siz hozir hayotda qanday kasb egasisiz? O'zingizning kasbingizga tegishli hadislarni jamlang, o'rganing va o'shani tatbiqini qiling. Ya'ni amaliyotini bajaring. Ana o'sha bilan Alloh taolo sizga mukofotlaydi. Sizni birinchidan qiyinchiligingizga kifoyachi bo'ladi. Har bir ishda qiyinchilik bor. Qaysi ish qiyinchiliksiz kechadi, menga o'shani ko'rsating. Iloji yo'q u. Va razaqahu min haysu la yahtasib. U o'ylamagan jihatidan unga rizq beradi. Ya'ni o'sha hadislarni, oyatlarni tatbiqini barakasi o'laroq sizga o'ylamagan jihatingizdan sizga rizq beradi. Siz misol uchun ishingizni qilib yurgan holatingizda, o'zingizni kasbingizni qilgan holatda, deylik oyiga 3 million yo 4 million keling, 5 million keling, 10 million siz daromad qilasiz. Siz bu hol ikki xil holatda bo'ladi. Ya'ni o'ylamagan joydan rizq beradi degani bu ikki xil ma'noda keladi. Birinchisi, yoki siz o'sha topayotgan pulingiz, misol uchun oylik olasiz yo daromad qilasiz, siz oyni oxirida misol uchun keling 5 million deb olaylik oson bo'lishi uchun. 5 million daromad qilayotganligingiz yoki sizni oyni oxirida borib ortib qoladi. Qandaydir sizni pulni ortiqcha xarajat qilishga haligi ehtiyojingiz bo'lmaydi. Tabiiy holatda. Haligi sun'iy holatda emas bu. Tabiiy holatda. Yoki ikkinchi tomondan u 5 milloningizni ustiga yana bir 5 million qo'shilib ketadi. Siz o'zingiz kutmaysiz uni. Va sizga shunaqangi xursandchilik keladiki, Allohim haqiqatda barakali qilib berding deb o'zingiz baho berasiz. Ya'ni bu o'sha hadislarga, oyatlarni haligi amaliyotini qilganligingiz barakasi bu. Siz yaxshi ko'rib xursand bo'lib o'sha ishni bajaring, albatta ko'rasiz. Ya'ni men o'zimda ko'p tajriba qilganman-da. Biz ustozlar aytishadiki, biz o'sha puldan qiynalgan davrlarimizda, talabalik davrimizda ustozlar aytishar ediki, "Bolam, sen puldan qiynalsang, rizqdan qiynalsang, Allohga suyangin" deyishardi. Va o'sha qiladigan amalingni yaxshi ko'rib qilgin. Sen o'zing kutmagan joyingdan Alloh yetkazadi derdilar. Va haqiqatda bu narsani amaliyotda ko'p ko'rardik. Va shu bo'ldimi? Shu dinni o'rganib va o'rgatishda barakani ko'rganimizdan boshqa ish qilgimiz kelmaydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilar. Alloh azza va jalla İbrahim alayhissalomga qarab vahiy qilgan ekan. Ya İbrahim. Ey İbrahim. İnni alimun. Man olimman dedi Alloh taolo. Uhibbu kulla alim. Har bir bilguvchini ham yaxshi ko'raman. Man olimman va har bir olimni yaxshi ko'raman. Endi u Allohni olim sifati bilan bizni olim sifatimiz oramizda juda katta tafovut farq bor. Lekin shu bilishlik xususiyatiga intilib harakat qiluvchini Alloh taolo yaxshi ko'raman deyapti. Olim bo'lishlik bu dinda faqih bo'lishlik, bir salla kiyib, chopon kiyib, katta martabaga erishish, haligi odamlarning ko'zida savlat bilan, viqor bilan yurishlik emas. Olim bo'lishlik hech bo'lmaganda o'zini sohasini, halol va haromini bilsin. O'zini sohasini, o'zi yeyotgan nonini haqiqatda halol ekanligiga ko'ngli xotirjam bo'ladigan darajada shu ilmga ega bo'lsin.
bu üçün ham izlenişli gerek. Bu üçün ham şunchaki bo'lmaydi. Haligi bitta imomni oldiga borib yoki bitta domlani oldiga borib, shu halolmi? Ha, halol. Ha, tamom, men ilm hosil qildim. Buna qarshi emas. Ya'ni intilishlik, harakat qilishlik, qiziqish, o'zini ustida ishlash. Oddiy, mayli biz dinni bir chetga qo'yaylik, o'zini tijorati, o'zini kasb-korini ustida azgina yaxshi harakat qilmagan, intilmagan, izlanmagan odam hozir ko'chada non topish qiyin bo'lyapti. O'shani endi o'shanga bir iymonni qo'shing. Endi o'sha narsaga bir oxiratni qo'shing. Allohga nisbatan muhabbatni qo'shing. Tamom. U narsa shundoq bu tarafga aylanadi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam yana bir toifa odamlar haqida aytmoqchilar. Sinfani min ummati, mana ummatimdan ikki tur odam bor. Ya'ni ikki sinf odam bor. Iza salahu, agar ular salohiyatli bo'lsa, ya'ni ular agar to'g'ri bo'lsa, solihan nas, odamlar ham to'g'ri bo'ladi. Ya'ni Rasululloh bu yerda musulmon jamiyatiga e'tibor qaratishlik kerak bo'lgan nuqtalarni aytyaptilar. Va iza fasadu fasadan nas, agar ana o'sha ikki tur odam buzilib qolsa, insonlar ham buzilib ketadi dedilar. Bu birinchisi amirlar, ikkinchisi faqihlar. Ya'ni amirlar endi bu bizning boshliqlarimiz, jamiyatimizni boshqarayotgan odamlar, ha, rahbarlar. Agar bular ham buzilsa, ikkinchi tur faqihlar. Shu jamiyatni ruhi hisoblangan, shu jamiyatni halol haromini ajratib berishga xizmat qiladigan faqihlar, agar ular ham buzilsa, bu jamiyat buzilib bo'libdi dedilar. Hozir bizning jamiyatimiz o'sayotgan jamiyat. Bizning odamlarimiz o'sayotgan odamlar. Yaqinda haligi Sovet ittifoqidan chiqib keldi. Endi o'rganishga kirishayotgan odamlar, o'zini endi ko'tarishlikka harakat qilayotgan odamlar. Agar mana shu ikki tur odamlarimiz buzilsa, na'uzu billah, Allohni o'zi saqlasin, jamiyat buziladi. Rasulullohning o'zlarining holatlari haqida bir hadis aytaylik. Iza ata alayya yawm, Rasululloh aytayaptilar, agar menga bir kun kelsa, la azdatu fihi ilman, ana o'sha kunimda bir ilmim ziyoda bo'lmasa. Ya'ni o'sha kuni bir ilmga ziyodalik yo'q. Ya'ni bitta ortiqcha yangilik ola olmadim. Yuqarribuni ilalloh, mani Allohga yaqinlashtiradigan ilm. Endi u ilm degani hali kasb-kor yo ana unga o'xshagan ilmlar emas. Bu ya'ni ilohiy, Allohga mani yaqinlashtiradigan bitta ilm agar manda bir kunim agar bu o'tsa, o'shasiz o'tsa, fala burikali fi tulu'i shamsi zalikal yawm, o'sha kunning quyoshi chiqishidan tobbot kunicha manda baraka bo'lmapti dedilar. Demak Rasululloh o'sha payg'ambarlik boshlanganidan to vafot etgunlariga qadar bir kunlari ham ilmsiz o'tmagan. Bir kunlari ham hikmatsiz, bir yangiliksiz, Allohga yaqinlashtiradigan ilmsiz o'tmagan. Bu holatda yurishlik u juda aslida qiyin narsa. Allohni o'zi oson qilmasa, biz bandalar bu narsani uddalay olmaymiz. Ya'ni kunimiz ilmsiz o'tishligi. Bizning qanchadan qancha kunlarimiz ilmsiz o'tyapti-ku. Allohni o'zi saqlasin. Lekin agar shu holga chiqa olsak, ya'ni har kunimiz bir o'ziga yaqinlashtiradigan ilm bilan, hol ilmini ziyodasi bilan bir narsaga ega bo'lsak, bilmadim, avliyo bo'lib qolsa kerakda. Endi hazil-hazilu, lekin maqsad avliyo bo'lishlik emas, endi Allohga yaqin bo'lishlikda bu yerda. Oxirgi bir hadis, inshaalloh. Bu qiziq hadis, men o'zim ham bu suhbatga tayyorlanishda bu hadisni oldin bundayin fikr bilan, bundayin nazar bilan qaramagan ekanman. Aytib beraman. Olim va obud o'rtasida 100 daraja bor. Har ikki darajaning orasida, ana 100 ta daraja bor-ku. 1 bilan 2, 2 bilan 3 deganda bu. Har bir darajalarning orasida mashq qilgan poygachi tez yuguradigan otning yugurishi masofasida
70 yıllık mesafe var. Şimdi Hazret İbni Abbas radıyallahu anhumunun hem bir sözler var. Ulamalarının oddi müminlerden farkları derecesi 700 derece dediler. Her iki derecenin orası da 500 yıllık mesafe var dediler. Ben bir İbni Abbas'ın gaplarını okup durup, haligi hesap kitabı azgına berilip gittim. Hesaplab çıktım doğru. Özümce hesapladım da indi. Özümle tor aklım bilen. Ben matematik masman. Lekin özümce bir matematikaga berilip gittim. Anşa İbni Abbas radıyallahu anhumonun gaplarını haligi tahlil kıldım özümce. Ben dedim oddiy mümin bilen bir oğlumun derecesini karayın da nima deyaptılar. 700 derece bor ve her bir derecenin orası da 500 yıllık mesafe bor deyaptılar. Şariatta bir kullik mesafe 300-303 kilometre deb olingan o'rtacha yürüyüş bilen. Haligi 3 kunlik musofir, 3 kunlik yo'l musofirlik yo'li degan gaplar bor-ku, ya'ni 100 kilometrdan keyin siz u yo'g'i musofir bo'lasiz degan gap. Endi shundan kelib chiqadi-da. Demak, bir kunimizni 303 kilometr deb oladigan bo'lsak, bir yilimizda 365 kun bor, to'g'rimi? 365 ni 303 ga ko'paytiramiz. Shunda 12045 kilometr masofa chiqdi. Bu bir yillik yo'l. Endi 12045 kilometrni ko'paytirdik 500 yilga. Shunda masofani qarang. 6,022,500 kilometr chiqdi masofa. Endi bu bitta darajaning o'rtasida 1 bilan 2 ning orasida shuncha bor. 6,022,500 kilometr. Keling 6 million. Endi shuni 700 ga ko'paytiring. 4 milyard 215 milyon 750 min kilometr chiqdi. Bir mümin bilan bu Allohning huzurida da bu bizni nazdimizda bu narsalar qiyin masala. Allohning huzurida oddiy mümin bilan olimning orasida 4 milyarddan oshiq masofa bor. 4 milyard kilometr bu, kilometr deb hisoblayapman. Keyin o'ylab o'tirib, maytim to'xta, kilometrdan ham yuqori hisob-kitoblar bor-ku, misol uchun yorug'lik tezligi. 1 sekund yorug'lik tezligi 300 ming kilometrga barobarda o'zi fizikadan. Agar adashmayotgan bo'lsam. Shunda yorug'lik tezligiga o'girsam, 4 milyard 215 ming 750 ming haligi million 750 ming kilometrimiz yani 4 milyarddan oshiq kilometr. Uchi undan 9 soat yorug'lik tezligiga barobar bo'lyapti. Ya'ni endi bu nima uchun kerak bu masalalar? Bu masalalar ya'ni odamlarimizda shunchaki aytib qo'ysa, odamlar mu'min bilan olimning darajasi juda baland desa, haligi balandlik aqlga qanchalik ekanligi baribir istaydi-ku miqdorlarni. Hazrat Ibn Abbosning gaplari bilan o'lchaydigan bo'lsak, 4 milliarddan oshiq kilometr bor. Olim bilan obutning o'rtasida. O'sha uchun ilm shunday narsa ekanda harakat qilishimiz kerak ekan. Islom dinidek biron bir din ilmga qiziqtira olmagan odamlarni. Islom dini kelganidan keyin o'sha tarixlarni ham agar varoqlaydigan bo'lsak, jamiyatda, yer yuzida juda katta siljishlar bo'lgan. Ilm masalasida ayniqsa meditsina, matematika, fizika, astronomiya qaysi fanni olmasangiz, aynan islom dini kelgandan keyingi davrda boshlangan. Undan oldin esa faqat farazlar bo'lgan. Undan oldin faqat farazlar bo'lgan. Lekin islom dini kelgandan keyin o'rtadan ozgina muddat o'tib juda katta isbotlar, dalillar, juda katta ilmlar rivojlanib ketdi va bu rivojlanishlikka islom dini xizmat qildi. Shuning uchun dunyo hozirgi yer kurrasi musulmonlarning oldida,
İslomni oldida bosh egib turishligi va minnatdor bo'lishligi kerak. Va lekin bizni musulmonlarimiz anglasinlar, agar ular johillik yo'lini tutadigan bo'lsalar, u bosh eguvchilar ularni ezib qo'yadilar. Alloh ilmimizni ziyoda qilsin.